Alo, eshitaman. Oy, sening qishloqda bo'layotgan ishlardan xabaring yo'q shekilli, Yo'q, nima haqida gapiryapsiz, boss? qo'shni shekilni so'yib ketishibdi, o'zing hal qil. Tushunarli, boss. Allo, bu politsiyami? Qishlog'imizda g'alati ishlar bo'lyapti. Tushunarli, ertalab qishlog'ingizga xodimlarimizni jo'natamiz. Xo'p, rahmat. Ertalabdan shuncha tashvish. Yo, barchangizga salom, sizlar bilan men yana Power. Qanaqadir jitilni so'yib ketishibdi deb eshitdim. Endi bu muammoni men hal qilishim kerak. Xo'sh, svetni o'chiramiz va bo'ldi. Eshikni qulflayman. Hop. Adashmasam politsiya ham kelgan bo'lishi kerak, to'g'ri. Salom, men Powerman. Ha, shu qishloqqa qaraydigan shaxs sizmisiz? Ha, to'g'ri tushundingiz. Buni sasishini. Oppo. Qotillik haqida birorta dalil yo'qmi? Yo'q, albatta, orqangizga sanab olishingiz mumkin. Demak qotillik shu pichoq orqali sodir etilgan. Yaxshi. Bu pichoqni men o'zim bilan olib ketaman va masalani hal qilishga urinaman. Xo'p, bu ishni sizga topshiramiz. A few moments later. Ana, kech ham tushdi. Endi esa bizga Maxning yordami kerak bo'ladi. Xo'sh. Max, uydamisan? Ha, kiraver. Qishloqda bo'lgan qotillikdan xabaring bordir-a? Ha, albatta xabarim bor. Bu muammoni hal qilish mening zimmamda. Menga sening yordaming kerak bo'ladi. Tushunarli, hozir chiqaman. Bu ishni hal qilish uchun albatta qurol kerak. Mana men qurollarni ham oldim, endi esa Maxni chaqirish kerak. Max, tayyormisan? Chiq. Ha, tayyorman. Bu ishda bizga qurol kerak bo'ladi. O'zingni himoya qilish uchun nimadir oldingmi? Menimcha shu yetarli bo'lsa kerak. Ha, menimcha shu ham yetadi. Unda ketdik, yo'l boshla. Ehtiyot bo'l, bu ish juda xavfli bo'lishi mumkin. Adashmasam shu tomonda bo'lishi kerak. Men uni aynan shu joyda ko'rganman. Max, ortingda. Yo'q, Max, senga nima bo'ldi? Men yaxshiman, xavotir olma. Qanaqasiga yaxshi bo'lishi mumkin? Axir sen yaralanding. Max, men sen uchun albatta qasos olaman. Men senga ishonaman. Buni uddalaysan. Albatta, meni kechir.
Nima? Bu o'sha. U albatta Max uchun javob beradi. Hoy yaramas, bu yoqqa kel. To'xta dedim senga.